muhojirlarning deportatsiya qilinishiga qarshi mamlakat bo'ylab namoyishlar bo'lib o'tdi ularga ayrim siyosatchilar ham qo'shildi jamiyatimiz qo'rquvda muhojirlar ham muhojir bo'lmaganlar ham o'zimizni hujumga tutilgandek his qilyapmiz bu ish meksikaliklarni zo'ravon va jinoyatchilar deb atagan oliy qo'mondonimiz tomonidan qilinayotganini unutmang deydi texaslik demokrat rafael Anchia. maktablar cherkovlar va ayrim shaharlar hujjatsiz muhojirlar himoyasiga otlandi Ishlarimizni ochamiz ular tinch va xavfsiz bo'lishi uchun boshpana va oziq ovqat beramiz deydi cherkov rohibi ammo adliya vaziri jinoyat sodir etgan muhojirlarni himoya qilganlar bu ishlari uchun javobgar bo'lishi haqida ogohlantirdi adliya vazirligi yordam grantlarini olmoqchi bo'lgan tashkilotlar muayyan qonun bandlariga rioya qilayotgani avval tekshiriladi deydi Federal yordamdan quruq qolishdan qo'rqib ayrim shaharlar himoya siyosatidan voz kechdi shunday qilishni zarur deb topdik chunki federal yordamni hozir va kelajakda oladigan mablag'larimizni xavf ostiga qo'yishni xohlamaymiz deydi floridadan Miami Dade okrugi meri Carlos gimenes yangi tartibga munosabat turlicha poytaxtga qo'shni maryland shtati muhojirlarni himoya qilishga oid maxsus qonun qabul qilish haqida o'ylanmoqda i would plead with the people of maryland to understand that this makes the state of maryland bu bilan merland shtatida zo'ravonlik va jinoyat xavfi oshishini shtat ahli yaxshi bilsin bu yaxshi siyosat emas deydi adliya vaziri prezident donald tramp odamlar dardiga quloq solib immigratsiya va chegara nazoratini kuchaytirayotganini aytadinihoyat immigratsiya qonunlarini tatbiq etish orqali maoshlarni oshiramiz ishsizlarga yordam beramiz milliardlab dollarni tejab jamiyatimizni xavfsizroq qilamiz dedi tramp aqsh adliya vazirligiga ko'ra jinoyatchilar o'g'rilar zo'ravonlar va qotillarni himoya qiluvchi siyosat butun jamiyatni xususan muhojirlarni ham xavf ostiga qo'yadi behzod muhammadiy amerika ovozi uchun